Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bugungi videomizda shu ko'rib turgan Cobaltimiz sotiladi. Cobaltimiz 2025 yil, 15 ming yuradi. Cobaltda hamma наворот lar o'rnatilgan: metan, täze balon, обшивки, чехол, полик, hammalari bor yana ichi avtomat. 15 100 yuradi mashina. 80lik metan baloni bor. Mashinada краска yo'q. Balonlar täze, yaqinda olibdir paket. Ya. Shu Cobaltimiz sotiladi. Mashinamizning bahosini egalari 160 million so'm pul aytibdi. Kelishib bering deya telefon nomerini qoldiring, telefonlashib kelishib olib bilingiz. Sog' salomat bo'ling.